Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun aktyor va yurist Otabek Mahkamovning tavallud topgan kuni. Shu munosabat bilan sizlarga Otabek Mahkamov haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Otabek Mahkamov 1984-yil 5-sentyabrda Farg'ona viloyatida tavallud topgan. O'zbek kino aktyori va huquqshunosi. Mahkamov bir necha o'zbek filmlaridagi yordamchi rollar bilan e'tibor qozongan. Mahkamov odatda salbiy rollarni o'ynaydi. U yana o'zbek qo'shiqchilarining bir necha klipida ham rol o'ynagan. Jumladan Ozodbek Nazarbekovni meni kuchliroq sev qo'shig'ida. Mahkamov o'zining ilk rolini 2010-yil Bo'rilar uch oxirgi qarz filmida jinoiy qidiruv vakili bo'lib o'ynagan. Aktyor Majruh filmida tergovchi rolini o'ynaganidan so'ng O'zbekistonda e'tibor qozondi. Mahkamov rol o'ynagan boshqa e'tiborga loyiq filmlarga Men yulduzman, Jodugar, Yondiradi kuydiradi va Fatima filmlari kiradi. Shuningdek, Mahkamov Yolg'izlar, Dayda, Baxt ortidagi dard, Uring jonim uring, Yuragim seniki, Taqdir o'yini, Yetti olam, Qochqin, Qizalog'im, Farhod va Shirin, Koreyalik kelin, Men yulduzman, Bardosh kabi bir necha filmlarda rollar ham ijro etgan. Kanalimiz nomidan Otabek Mahkamovni tavallud ayyomi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.